اگر 9 yoshli Hayotxon maktabga borganida shu portfelni tutgan bo'lardi. Lekin onasi sabab u o'quvchilar safida emas. Assalomu alaykum. Bugun shu mavzuda ochiqchasiga gaplashamiz. Nima uchun maktabga bormagansiz? Propiskamiz bo'lmagani uchun. Propiska bo'lmagani uchun. O'zi oyingiz maktabga borganmi biror marta? Borgan. Nima bo'lgan? Biroy o'qiganman. Oyim propiskan to'g'ri olmagani uchun kimdan chiqarib yubordi. Biroy maktabda o'qigansiz? Birinchi sinfda. Propiska bo'lmagani uchun maktabdan chiqarib yuborishgan. Ungacha yana qayerlarda, hozir qayerda yashayapsiz? Qayerlarda yurdingiz oyingiz bilan? Malfen mesiga bordik, ishladik u yerda ham. Maktabga olib kiraman deganda ustozlar haydab yuborishdi, direktorlar. Direktor va maktabdagi o'qituvchilar sizni haydab yuborishdi. Xo'sh. Hozir dildara panikida turibmiz, novvoycha. Yana qayerlarda bo'ldingiz? Kichetda bo'lmadik, shu novvoyxonada turdik, teplitsada turdik. Ularni egasi so'kdi bizni. Haydab yubormoqchi bo'ldi. Oyim gapirib berdi hammasini. Keyin teplitsaga ishga oldi bizni. Ishladik o'tdi. Novvoy opani uylarda yashashdan avval qayerlarda yashadingiz? O'sha teplitsada. Teplitsadan oldincha. Teplitsadan hech qayerda yashamadik. Qayerda uxlab turdingiz, uyg'ondingiz? Ko'chada. Qaysi ko'chada? Ano, dehqon bozorda, piyozlar ichida. Qo'yliq dehqon bozorda? Tushunarli. Undan oldin qayerda yashardingiz? 7-chi masjidda yashardik, nomdadagi mahallasida. Qo'yliq dehqon bozorida nima qildingiz? O'tda ishlardik, kunduzi, kechqurun o'shada. Ishlardik, teplitsada ishlardik, bozorda ishlardik deyapsiz. Siz nima ish qilardingiz? Men oyim yonida o'tirardim. Oyingiz nima ish qilardilar? Oyim o'shda piyozlar sortirovka qilardi qopiga 1000 so'mdan. Qopiga 1000 so'mdan. Tushunarli. E'tiboringizni monitorga qaratmoqchimiz. Qolardi esa piyoz ichida yotib kunimizni ko'rdik. 9 yashar farzandim bor. Mana endi maktabga kirgizayin desam, haligacha vurimini qilib yersan, keyin farzandingni maktabga olamiz dedi. O'shaning uchun farzandim hozir maktabga olmasdan Madigar bozorda kunimni ko'rib, dalalarda yotib, baytlarda yotib, bozor ichida piyozlarda yotib kunimni ko'rib yuribman. O'shaning uchun farzandimni o'qitishim kerak, o'zimga o'xshab dalaga chiqmashim kerak. Bozorda tushunishimizcha kartochka chiqaradi-yu, o'shaning ichida ham yotdik. Kartochka. Plastik chiqaradi pul, o'sha yerda ham yotdik. Aha. Oynadan atrof o'ralgan edi, o'shaning ichida yotdik 6 kun. Nimaga u yerdan ketdingiz? U yerdanmi? Qoravonlar haydab yuborishdi. Yo'q, o'sha teplitsada bo'ldi, 5 oy ishladik. Kunimizga emas, oylikka 500 ming pul to'ladi. Keyin bizda 1 million 135 ming pulimizni bermadi. Najim degan inson. Birinchi masjidda teplitsasi bor o'shalarda. Oylikni bermadi oyingizni, oyliklarni. Ikki oylikni berdi, qolganini bermadi. Eshitishimcha, oyingizga o'sha qutularni, bakalashkalarni yig'ishda ham yordam bergan ekansiz. Ha, bakalashkalar yig'ishdim. Qonimizga pul to'pladik, bakalashkalar yig'ib. Maktabda nima bo'ldi? Maktabda nonim bilan choyimni qora paketdagi sop haydab yuborishdi ustozlar, zavod direktorlarimiz. Bu ko'rsatuvimizdan keyin nimalar bo'lishini xohlagan bo'lardingiz? Hayotingizda qanday o'zgarish? Maktabga kirishni xohlardim. Aha, yana? Chevarchilikda o'qishni xohlardim. Yana? Har doim 5 baholi olishni xohlayman. Oyim bilan har doim birga bo'lishni xohlayman. Har kuni ko'chada o'rtoqlaringiz, tengdoshlaringiz maktabga ketayotganida sizda qanaqa tuyg'ular bo'ladi? Xafa bo'laman, ba'zida yig'lab olaman. Nima tuyg'u o'tadi ichingizdan o'sha paytda? Har doim birlar maktabga borishni xohlayman o'sha o'rtoqlarim bilan. Nima uchun yig'laysiz? Chunki men maktabga bormaganim uchun yig'layman. Hammada nima boru, hamma sizni bolakaylarda, kichkintoylarda nima boru, sizda yo'q? Ularda har doim hamma narsani olib berishadi. Bizda esa bunaqa boylik yo'q, hech narsa olib berishmaydi. Nimalar olib berishini xohlagan bo'lardingiz? Har xil kitoblar. Nimalarni orzu qilasiz yana? Bo'ldi.
Studiyamizga Hayotxonning onalari Odina opani taklif qilamiz. Assalomu alaykum. Xush kelibsiz. Odina opa, hammasi nimadan boshlandi? Men ota-onam tirikligida 12 yil ota-onamning eshigida o'tirdim. Yeyapsan, ichibsan deb inilarim siqtirmadilar. Farzandim bilan o'tiraman desam, farzandingni dedomga topshir dedi. Keyin men endi ko'zimda qorasi bittayu bitta farzandim. Bolamni men dedomga topshirmayman. Mayli, agar senlarga ortiqcha bo'lsam, boshimni olib chiqib ketaman deb boshimni olib Toshkentga keldim. Toshkentga kelganimga qancha bo'ldi kelganingizga? 20 yil bo'ldi. 20 yildan bir dalalarda bolamni dalalarda uxlatib, bozorlarda ichida uxlab, kunimizni ko'rib, kartishkalarda. Toshkentga kelishdan avval nimalarni maqsad qilib keldingiz? Nima ish qilaman dedingiz? Keldik, kelganimizda Toshkentda kvartiraga qo'ygan odamlarni ham topolmadik. 3 kun ostanovkada qolib ketdik. Keyin bir ayol keldi. Opajon, bekka qachon keldingiz deb so'radilar. Biz kelganimizga 3 kun bo'lyapti. Kvartirani ham bilmayman, Toshkentni ham bilmayman deb so'rasam. Kvartiraga olib kiraman, joylab qo'yaman dedilar. Keyin bizni kvartiraga olib kirdi yana bolani. Keyin bolangga pul to'laysan dedi. To'laymiz, mayli ishlasam dedim. Bugun endi 4 kun bo'lyapti deb kirdik. Shu bilan ertasi kuni dalaga olib chiqdi. Dalada ishladik kun bo'yiga. Farzandimni ham billab ketdim. Ishlab kelib, keyin kvartiraga pul to'lab o'tirdik. Keyin pulimiz yo'qligida bolam ekumizni chiqarib yubordi uyda egasi. Odina opa, ma'zur tutasiz, faqat savol bermoqchiman. Turmush o'rtog'ingiz qayerdalar? Turmush o'rtog'im qishlog'imdan qishloqqa tekkanman. Ota-onam berganlar. Surishtirmasdan 14 yil ro'zgar qildim. 14 yil ichida uchastkani 7 yil o'tirdim. 7 yil o'tirgandan keyin bir ayolni yonimga olib kelyapti. Uchastkamga. Keyin bu nimasi xo'jayin desam, shu bilan yashayman dedi. Sizni ustingizga? Meni ustimga. Keyin buni shuncha yil yashab qo'ydi-ku desam, seni ishing bo'lmasin dedi. Ha mayli dedim. Shu bilan ustimni kiydimda, bolamni olib yo'lga tushdim. U ayol bilan xo'jayinim aroqni ichib yetda qoldi. Uchastkada. Qaysi viloyat haqida gap ketyapti hozir? Qayerdansiz siz? O'sha vaqtda Besharg'da bo'ldi u. Farg'ona viloyatida bo'libdimi? Keyin Toshkentga keldim. Toshkentga kelgandan keyin ham xo'jayinim bizni topib oldilar. Topib olgandan keyin Muzaffarnikida yashadik. Toshkentda ham yashadim. Keyin endi bolamni otasi bosilib qolar desam, bosilmadilar. O'sha yerda ham bizni ekalamizni qiynadi. Keyin men tilamchilikka chiqdim, bolani ko'tarib. Tilamchilikka chiqamanda milisalarga qo'lga tushdik. Milisa bizni soat 5 gacha qamab qo'ydi bolam bilan. Keyin bolangni topshirib yuboraman dedi. Topshirmaysizlar dedim. O'shanda ham xo'jayinim shu yerda o'tiruvdi. Savol paydo bo'lyapti Amirxon hozir. Opani aytishi bo'yicha 20 yil avval uydan chiqib ketgan deb. 12 yil o'tirganmizda. Qizingiz 9 yoshda ekan. Muzaffarnikida yashaganmiz. Muzaffar kim? Uyda egasi. Mana bu farzand 9 yil o'tib farzandimda yashaganman. Chiqib ketganman deyapsiz. Shu farzandimda yashaganman xo'jayinim bilan. Oldingi bolalarim o'lgan. Dostonim o'ldi. Shoiram o'ldi, o'lmasim o'ldi. 7 ta tug'ganman. 7 tadan bitta farzandim qolgan. Bu farzandingizning otasi bormi? Bu farzandim qonimda kelgan, 3 oylik edi. Odina xon, to'xtayman, sizga bitta savol bermoqchiman. Siz Farg'ona viloyatining Besharg'i tumanidan kelgansiz qishloqdan, to'g'rimi? 20 yil oldin Toshkent shahriga kelibsiz. Qizingiz hozir 9 yosh ekanlar. Bu farzand qayerda bo'lgan? Toshkentdami yoki siz Farg'onadagi farzandingiz? Bu yerim yana kelib meni ishlab olgan. Muzaffarnikida yashagandan keyin bo'yimda bo'lgan. Birga yashagansiz xo'jayingiz bilan, ha, bitta ham. Undan keyin shu qizingiz paydo, shu qizingiz tug'ilgan. Shundan keyin bu farzandim bo'yimda bo'ldi. Mayli bo'yimda bo'lsa, o'g'il bo'lsa ham tug'ib olaman dedim. Xudoyim taolo qiz berdi. Turmush o'rtog'ingiz sizni sevib, orqangizdan kelgan ekan. Orqamdan izlab kelib, bizni topdi. Keyin nega tashlab ketdi? Keyinmi? Keyin o'shandan keyin bitta yashab yurgandan keyin pul topolmadi. Men tilamchilikka chiqib o'shanda ishlab yurdim. Qonimdan bo'yib ishga olmadi meni. Keyin o'shanda chiqib yurganimdan keyin xo'jayinim yashamayman men. Ketaman uyga dedi. Uyni sotib kelaman dedi. Men uni gapiga ishondim. Uyni sotib ham kelmadi. Uyni sotmasam u uylanib olib taqa bor. Uylangandan keyin men bordim qaytib. Keyin qaytib borganimdan keyin men uylandim. Endi sen bilan yashamayman dedi. Bu bilan turmush qilaman dedi. Mayli dedimda yana qaytib keldim. Qaytib kelgandan keyin bola bilan tilamchilikka chiqishni boshladim. Bola chaqaloq.
chaqaloqligidan tilamchilik qildim, 1.5 yashargacha chaqildim. 1.5 yoshgacha chaqaloqda tilamchilik qildim. Melisa ishlagandan keyin uyimga, dadamga, pensiyasiga xat boravergan. Keyin uyga borsam, ota yanam, qizim, Toshkentda o'g'illik qilyapsanmi? Nima uchun meni pensiyamga xat kelyapti sendan dedi. Yo'q dadajon, tilamchilik qilyapman men. O'shanda meni ishlab olib, sizni pensiyangizga kelyapti. O'sha dedi. Keyin ha, gap bag'damidi qizim dedi. Keyin surishtirib bermagansiz deb yana yig'ladim. Keyin endi o'tiring, qiynalib ketdim bolam bilan desam, otam o'lgan kuni akam 50 ming qo'limga beryapti. 50 ming so'm pul. Ha, 50 ming pul berdi. Dadam o'lgan kuni chiqib ketasan dedi. Kim tug'dirgan bo'lsa o'sha ering boqsin dedi. Ana uchastkang bor navkatda dedi. Keyin navkat raisiga kirdim. Meni uyimni bo'lib beringlar dedim. Xo'p, bo'lib beramiz dedi. Bitta xotinlar raisiga arza yozdim. Qilib beramiz dedi. Lekin qilib bermadi. Nu, qayer haqida gap? Rossiyaga qochib ketganda Qirg'izistondada bu, hozir O'zbekiston haqida gap ketyaptimi yo Qirg'izistonning navqat haqida gap ketyaptimi bu yerda? Navqat qayerda deb so'rashyapti? Navqat qayerda? Farg'onada. Navqat qishlog'imi? Navqat mahallasi uni, erimning mahallasi. Keyin betdan xotinlar raisiga shu dardimni aytib yozdirdim. Yozdirgandan keyin xo'jayim Rossiyaga ketgan ekan, xotinini tashab, enasinikiga. Bir kunda chaqirtirdi, keyin meni hokim chaqirdi. Borsam, o'zing chiqib ketgansan, bizga nima? Akanglar yordam bermasa, ering yordam bermasa, men nima qilishim kerak? Uyni tipoy yuzini to'layman, qolganini to'laysan dedi. Qizim ekalamiz ko'chada yomg'irda 3 kun qolib ketdim yurtimda. O'zlari chaqirgandan keyin bu aytdi, ayajon sovqotdim men dedi. Ustimiz yuqa. Yur dedi, nima qilasan dedi. Toshkentga qaytaman dedim. Toshkentda yashab ko'chada qolmaganman dedim. Toshkentga kelib, tushunishimcha Qo'yliq bozoriga bordingiz. Ha? Keyin beka keldikda qaytib, yaqinda bo'lgan voqea bu. 3 kun ash yomg'irda qoldik. Hokim ana shuni gapirdi, mayli dedim. Shunday pasport bilan metrikani to'lladimda, keyin beka yana qaytib kelib, kvartira izladik, topolmadik. 18 kun bozorda ichida yotib yurdik. Ana shu bozorda yashab yurganingiz haqida bizda maxsus video bor. E'tiboringizni monitorga qaratmoqchiman. Men mana shu mana ochgan kartochkalar, mana shularning ichida mana bunaqa qilib ochgan kartochkani nartamiga o'ting. Mana sotayotgan kartochkani farzandim bilan yaxshisini terib turib sotishga qonimiz uchun, kvartira uchun kunimni ko'rdim. Kelganimga mana 20 yil bo'lgan bo'lsa, kvartiraga pulim bo'lsa kirgizadi, bo'lmasa ko'chaga chiqarib yuboradi farzandim bilan. Melisaga bir bola mana shu yerda qorovulimi bilmayman, chaqib meni aytib keldi, ikkita Melisani yetalab. Mana aytdi, bolasi bilan yotibdi deb. Men farzandim bilan baxmal ko'rpani ustiga tashab, tagimizga karton solib yotganimizda Melisa kelib yana haqorat qilib ona bolani so'kdi. So'kishga haqqing yo'q. Agar zo'r bo'lsang menga kvartira topib ber dedim. Senga kvartirami? Senga kvartira qon nima dedi? 15 sotka dedi. Qo'lingdan kelganini qila olasanmi desam, qilaman dedi. Qilsang ko'rsat dedim. Lekin qizim dod deb yig'lagandan keyin bizni naryoqqa darvozagacha olib borib turib, farzandim bilan qo'yib yubordi. Men farzandim bilan mana shu yerga bakalishga qog'oz yig'ib, hammadan haqorat eshitib yig'lab mana bu yerda keyin qiynalganlarimni ko'rib, 5 mingdan pul berib, mana shu yerga kilalab topshirib, kunimni ko'rib yuraman. Men savol bersam maylimi? Bular boy birinchi aytganlarida aytdiki, boshqa ayolni mani xo'jayinim tepamga olib keldilar, yosh bolam bilan chiqib ketdim. Oldin yashagan paytim u. Ulardan menga aytib o'tdim-da, singlim 14 yil yashadim xo'jayinim bilan. Qaynota, qaynam bor edi. Qaynam yaxshi edi. Lekin qaynotam yo'q edi. Ya bularni bilan birga chiqib ketdim dedingiz. Akangi gapingiz bu yoqqa kelgandan keyin erim kelib turgan uchun farzandli bo'ldim dedingiz. Shunga sal aniqlik kiritib bering. Yo'q, bunday odashib ketdim-da, men oldin yashaganman, ha deng. Ota-onam bergandan keyin 14 yil yashaganman. 7 yil uchastkada o'tirganman. Uchastkada o'tirgandan keyin haligi o'zi bu meni erim jaldardi. Yashirishdi keragi yo'q. To'g'risini aytishim kerak-da. Bemalol. Bir marta emas, ikki marta emas. Ustimga necha marta kelgan bo'lsa, qonimda bolam bilan ketdim. Dostonim deb eshik bilan otib o'ltirgan. Nima kerak bor? Yashirishdi. Bu tushunarli bo'lib turibdi. Ota yana bugun qayta borsam, eng yaxshi bo'lar deb qaytarib oladi edilarim. 7 ta bola tug'dim, 7 ta bola tug'gan bo'lsam, bitta bolamda ajrab qoldim, qonimda 3 oylik bola bilan. Qochib kelganimdan keyin yana Toshkentga kelsam, Muzaffarnikiga kelib yashadi. Turmush o'rtoqlari orqalaridan kelgan. Yana chiqib ketyapti. Pulim tugagandan keyin, tushunyapsizmi?
Kim Muzaffar to'stida sen erkakmisan? Nima uchun odin opamni pulini yeb turib, tashab chiqib ketyapsan desa, qo'y dedi Muzaffarga. Muzaffar jag'i qo'y yordida hech bo'lmasa telefonni tashab ketmaysanmi? Erkaksan, erisan haqiqi. Bolani qanday boqadi desa, menga nima deyapti? O'shandan keyin men tilamchilikka chiqishni boshlaganman. 1.5 yoshargacha tilamchilik bilan katta qildim bolamni. Adina xon opa, zaqsda o'tganmisiz? Zaqsim bor. Hozir ham o'shani nima ro'yxatidaman singlim. Hozir ham zaqsim bor. Bu borganda akasini bir tanishi bo'lgan. Tanishi bilan zaqsimni 40 qan. Pasportga borsam otamni ro'yxatidan tovulda sensiyotdan erimni nomiga o'tganman. Shunda 40 qizib tashabdi. Nima uchun? Zaqs qog'ozimni yirtib tashagan. Nima uchun? Uyda ololmasin deb. Odinaxon. Men uyda olishga ham haqliman. Sizni ruxsatingiz zaqsga siz qo'l qo'ymasangiz sizni ajratishi mumkin emas. Qaysi zaqs biro haqida gap ketyapti? Qaysi tuman haqida gap ketyapti hozir? Men o'sha turmush o'rtog'imga bir marta turmushga chiqdim. Zaqs orqali? Ha, zaqs orqali. Qaysi tuman haqida gap ketyapti? Beshariq tumaniga. Keyin Gulchehra opaga aytdim, opajon dedim, ayolda ayol tushunadi dedim. Gulchehra kim? Xotin qizlar raisi emas, uy ber ekan. Qayerda? Qayerda? Beshariqda o'zida. Keyin meni chaqirdi opa. Chaqirgandan keyin keldingmi dedi. Keldim dedim. Keyin turmush o'rtog'ini chaqiringlar dedi. Shu vaqtgacha dedi bitta uy so'b bermabdi dedi. Mana zaqsim bor deyapti dedi. Haqiqatan zaqsdan o'tganmiz. Bu yirtib tashlagan zaqs qog'ozimni uyda ola olmaydi deb. Keyin familiyam deqqan vodina bo'lish kerak. Bu borganda o'rtog'iga pul berib turib, alimatov odina qilib kelgan pasportda. Bo'lishi mumkin emas, bu hujjatni to'g'rilab bunday hozir ajrashganlik to'g'risidagi guvohnomangiz bormi sizda? Bor. Siz rozi bo'lmagan holatingizda ajrashtirib yuborishdimi sizda? Men masalan rozi bo'lganim yo'q. Yashayman deganman. Ikkala tomon ariza bermasa, zaqs o'zingizda ajrashish mumkin. Men masalan mana katta sudga borib, ajrim qog'oz bo'lasan, senlar ajrisan deb biz bitta stolda o'tirib, masalan savol javob ham qiziq yo'q menga. Buni erimni o'zi nima qilib tug'ilgan men bilmayman. Yana bitta savol. Qizingizni tug'ilganlik haqida guvohnomasi bormi? Bor. Qayerdan olgansiz? O'sha yerdan. Qaysi vaqtda tug'ilgan? 11 Manisada tug'ilgan. Shahar Toshkentdanmi? Toshkentdan demak kim sizga guvohnoma olib kelib qizingiz bilan olib chiqib ketdi? Toshkentdan berilmagan. Bittam qog'ozda olib borib qishloqdan oldim men buni. Beshariqdan olganman, ha? Bittam to'lka tug'il haqiqatda shu soatda tug'ilgan, shu kila tug'ilgan qog'ozini olib borganman. Odinaxon, mani bitta savolim bor edi publikamizda. Shunaqa og'ir ahvolga tushib qolgan, joyini topolmayotgan, viloyatlarda bo'lib turib, mana shu Toshkent shahriga kelib qiynalib yurgan ayollarga berilayotgan yordamlarni eshitvasmi? Eshityapman. Nimaga murojaat qilmadingiz? Murojaat qilganman, bormagan joyim qolmagan. Hozir bizlar markazlashgan reabilitatsiya markazlar shunaqa qiynalgan oilalar yotolmaydigan joy topolmay yurgan odamlar ko'chadagilarni olib borib ovqat yedirib kiyintirib joy topguncha ish top berib men o'sha kuni 3 kun ko'chada qoldim dedim ha Gulchehra opa chaqirgandan keyin hokimimiz chaqirgandan keyin bordim bir ayol bir bolasi bilan o'sha yerda o'tiribdi ya noni bor ya nimasi choyi bor hech narsa qayerda Beshariqda o'sha ayol bilan men suhbatda bo'ldim Suhbatda bo'lganimda ana shu gaplarni gapirib berdi. Borsam bir tiram noni yo'q. Men o'zimni nonimni berdim. Sizni muammoingizni hal qilgani keldik biz bugun. Mana shuncha ayollar ekspertlar, mana har xil turli sohada ekspertlar bor. Bugun sizni muammoingizni hal qilmoqchimiz, bizni shu uchun chaqirishdi. Hojixon onamizni davra markaziga taklif qilamiz. Ular ham bugun Odina opani qo'llab-quvvatlash uchun kelganlar. Odina opani ko'pchilikdan so'rasak, kelishmay qoladi ko'pchilik bilan. Gap talashib qoladi. Xarakterlari rostdan ham yomonmi? Gap talashmaydi, xarakteri yomon emas, lekin nima ishga buyursa qiladi, hamma ishni qiladi lekin. O'zi gap talashmaydi. Agressiv bo'lib qopsizda, hayotda qiyinchiliklari sizni hamma yo'llarga solib, hamma sinovlarda sinab bo'pti. O'shaning uchun juda ham agressiv bo'lib qopsiz. Hozir sizni mana shu holatingiz qizchaga qattiq ta'sir qilishi mumkin-da. Hozir men qachon ovqat yeding, kurtkang bormi, issiq kiyiming bormi deb so'rab o'tirgandim. Maylon mana shu ayollar bilan mana shu qizcha gaplashsa-da, to'xtab turing. Senga biz Beshariqqa borganimizda hokim chaqirganda haligi ayol ayang qanaqa ayol deb sendan nima deb so'radi? O'shani hammasini aytib ber. Ayang yomon ayolmi deb so'ragan. Kim so'radi? Kiramni kvartiraga deb so'radimi? Odinaxon, Odinaxon, 1 minut, 1 minut. Hammasini aytib ber. Yo'q, to'xtab turing. Nima haqida gapiryapti o'zi? Shu gapni gapiramiz bolaga yana. Bitta ayol Gulchehra xotin qizlar qo'mitasi o'sha opa oying kvartiraga kiram yo ko'chada yuram ichib deb so'raganlar.
Siz nima deb javob berdingiz? Yo'q, ay, bunaqa emas. Men bilan birga kirib choyimizni ichib uxlaymiz deganman. Ha, o'sha Gulchehra opa sizlarga yordam beramiz deb aytdimi? Beramiz degan, 3 xonali dom beramiz degan, kredit pulini to'laysizlar degan. Bizda to'lashga pulimiz yo'q. Hozir Sayfur opa ayting, shu ayollar haqida, shu oldindan xotin-qizlar qo'mitasi qaysi qanaqadir bir foizini to'lab beradigan bir respublikada 285-chi qaror chiqqan Vazirlar Mahkamasini. Shunaqa ijtimoiy og'ir ahvolga tushib qolgan xotin-qizlarga, uysiz, joysiz bo'lganlarga o'zini viloyatida turgan joyida, bu Toshkent shahridan emas, qaysi viloyatda tursa, o'sha manzili turgan joyida hokimiyat xotin-qizlar qo'mitasiga ariza bilan murojaat qiladi. Navbat asosida uy joy ajratiladi. Yozma ravishda murojaat qilganmisiz? Qilganman opajon. O'sha sizga vaqt o'sha viloyatdan yo'q debdi. Yo'q desa bo'pti, xayr, yo'q dedingiz deb chiqib ketavergamisiz? Davomichi, unga nima yozma javob berishdimi? Qarangda opa, so'rayapti Gulchehra opa, faqat bu yerda hozir uni qoralash kerak emas, prosto boladan bilib olmoqchi bo'lganki, haqiqatda endi bu kishi to'g'risida yomon fikrlar bo'lgan. Odinaxon, to'g'ri. Buni Gulchehra opa gapirmagan bu so'zni. Gulchehra opa gapirgan. Ha, navbatda o'tirib ketgan xotinlar raisi bor-u, o'sha gapirgan. Gulchehra opa. Endi biz aytayotganimiz nima uchun? U aniqlik kiritib olmoqchi bo'lgan. Uni ham qoralash kerak emas. Unga shunaqa ma'lumotlar yetib borganki, siz to'g'ringizda. U kishi faqat bilib olmoqchi bo'lgan farzandingizdan. Uni yomonlash kerak emas, uni faqat yaxshi tomonga surish kerak va shu joyda siz hozir aytyapsiz, hokim bilan uchrashdim, hokim bunaqa deb aytdi. Demak, hozir kredit asosida joy beramiz deyishgan, bizni pulimiz bo'lmaydi deb turib qaytib kelgansizlar, to'g'rimi? Mana shunaqa tushundim. Demak, kredit asosida sizga uy berishmoqchi bo'lishgan, shuning uchun chaqirishgan va siz kreditni to'la olmaymiz deb shunaqa deb aytdi-ya, qizim. To'la olmaymiz deganingizdek qaytib kelgansiz, to'g'rimi? 17% biz davlat tomonidan to'lab beramiz. Qolganini to'lab borasanmi dedi. Uni keyin bizni oldin gapirib bo'ldi Gulchehra opa. Ening yordam bermasa, ering yordam bermasa bizga nima? O'zing xohishing bilan chiqib ketganmisan? Xohishing bilan yuribsanmi? Yuraver Toshkentingda degan. Keyin bu gapni aytgan. 17% to'laymiz, qolganini to'laysanmi dedi. To'lamayman, men erim to'lasin dedim. Bo'lmasa yerimni mayli davlat tomonidan menga uy berma dedim. 10 sotugini olib, 8 sotugini yerimga qo'yib qo'y dedim. Mana meni soqqa 5 sotugini. Mana jamiyatni fojiyasi ko'ryapsizmi? Bir ayolning taqdiri shu, agar shu ayolning eri o'sha farzandi uchun agar uyli joyli qilib saqlab o'tirsa, mana shu ayollar ko'chada yurarmidi? Erkaklarni juda ham katta aybi bor demoqchiman bu yerda. Agar mana shu yerda ham mahalla jamg'armasi yoki mahalla ishlaganida, mahallada qobil qizlar ishlaganida bu ayol mardikorlikda betda yurgan bo'lmasdi. Mardikorlikka keladigan bo'lsak, bir daqiqa oldin o'pan. Masalan, o'zlaringiz ham bir kun borib ishlab ko'ringizlar dalada. Mardikorlik qanday bo'lishini. Bu juda og'ir mehnat. Lekin mabiki kelib, mabiki o'tirishni o'zi ham ayol kishi uchun isnoq. Agar mahalla ishlaganda bu ayol yurib kelmasdi. Endi o'ylab ko'ringizlar, sizlar masalan, mahalladagi ishlayotgan shaxslar mas'ul odamlar qanday darajada mas'uliyat bilan yondashyapti? Endi bu yerda kimni aytish kerak? O'sha mas'uliyatli shaxslar nima qo'shiqchi ichidagi yoki bayonnima? Mas'uliyatli organlar juda ham yaxshi yondashyapti, lekin fuqarolar o'zini huquqini qaysi organdan talab qilishni o'zi bilmaydi. Bolasi maktabga bormayaptimi? Qonunda ochib o'qisin. Propis Toshkent shahrida doimiy yoki vaqtincha propiskasi bo'lmagan yoki Toshkent shahrida qarindoshi biror bir farzandi qaramog'iga olmasa bu yerda maktabga borib o'qish iloji yo'q. Xo'p, shuni ekan. Men yo'lda narsaga chiqmayapman. O'qishga yashagan hududda. Vazirlik homiy organiga murojaat qilsin. Ishsizmi? Vazirlik markazlari bor. Vazirlik ko'maklashish markaziga murojaat qilsin. Agar o'sha ishsiz deb topsa, 13 hafta tekinga ishsizlik nafaqasi beriladi. Xo'p, o'sha siz aytayotgan tashkilotlarga murojaat, masalan, murojaat qildim, hokimga bordim, xotin-qizlarga bordim deyap. Endi o'ylab ko'ring. Shuncha joyga murojaat qilgan ayol, shuncha tashkilotlar tanitdi, bilibdi, vaziyatni ko'ribdimi? Qanday natija? Qani? Agar o'sha tanadigan bo'lsa, bu studiyaga kelmasdi. Biz mana hozir tasvirda nimani ko'rib turibmiz? Onani ko'rib turibmiz, to'g'rimi? Siz shunday onadan tarbiya olish xohlarmidingiz? Men agar sizga bo'lganimda onalik huquqidan mahrum qilgan bo'lardim bu ayol. Onalik huquqidan mahrum bo'lsa, ota-onaga borligini unutmayapsiz. Yo'q, otani mas'uliyati ham bor degan narsa bor. Otani mas'uliyati bor, sudga bersin, aliment to'ldir. Alimentga bersam, uydan olishga haqqim yo'q ekan. Tushundingizmi? O'shancha men yerimda alimentga bermaganman. Juda beriladi. Haqqi yo'q ekan alimentga, bolaga aliment olgandan keyin yerda uydan olishga haqqim yo'q ekan. O'shancha men bolamni alimentga bermay, o'zim qiynalsam ham katta qildim bu farzandimni.
Oylab gapirin gapingizda. Men daqa qiynalsangiz, keyin tushunasiz. Odina opa, sizni tushunmaydiganlar orada ming afsuski ko'p topilyapti. Adashmasam sizga oshxonada kelishmovchilik yuzaga kelibdi. Bizda video bor, tomosha qilamiz. Nega xafa bo'lmayman akan? Nima, men siz meni boqayapsizmi? Yo, bolamni, farzandimni joyladingizmi maktabga? Haqiqatda aytayapman men, tushundingizmi? Meni uyim yo'q, joyim yo'q. Aralashmang meni o'zlarimga. Boshqada muammo qilasiz. Mamada qilaman. Yotgan joylarimni ko'rsataman. Siz shart emas ko'pi? Shart, shart. Bilasizmi? Ha, yotganlarim qiynalganimga yordam bergan yo'qsiz. Bo'ptimi? Nima? Qayda ko'rdingiz meni ichkarimda? Bolalarga o'zingiz urishingiz. Qayda ko'rdingiz meni ichkarimda? Lekin bunaqa kimga haqorat qilyapsan? Qilmang, jabr qilmang. Kimga haqorat qilyapsan? Qaysi menga araq beribdi? To'xtab turibdi. Bergan prashkangda gapirding bolam bilan. Lekin farzandim halol yedi, tushundingmi? Ha, ana shunda ishting deyapsanmi? Sen aralashmagin, eshitdingmi bekka? Opa aytyaptilar, sizni mana shu yerda aroq ichasiz deyaptilar. Mana so'rang. Siz aroq ichasizmi? İçmeyman men. Mana hamma biladi. Bu ayol sizga tuhmat qilyaptimi? Bu tuhmat qilyapti-da. Ana shu videoda tuhmat qilgan ayol bugun ochiqchasiga gaplashamiz studiyasida taklif qilamiz. Assalomu alaykum. Odina opa sizga tuhmat qilyapti deyaptilar. Bu inson haqida to'g'ri gaplarimni gapiraman. Hech narsaga mutaxassisligim yo'q. Oddiy xalqni nimasidan chiqib, fikridan chiqib aytaman. Qo'lida yuradi, bozorda yuradi, ichadi. Ana ko'rdingmi yana? Ichadi deydi. Ko'rdingizmi? Chekadi. Tomatxo'rdi. Mayli, lekin men buni gunohini olish uchun ko'ryapsizmi? Ichadi deydi. Buni anaqa qilish uchun kelmadim. Lekin juda ko'p anaqalari bo'lgani uchun hamma narsani hamma bilishi uchun hammani ahmoq qilib qo'ymasin. Bunaqa nimada jamiyatimiz odamlar ko'payib ketadi degan maqsadda men o'zimni to'g'ri fikrimni bildirib o'tmoqchi bo'lib keldim. O'shanda ham bozorda ko'rib qoldim-da bunaqa adolatsizlikka chidolmasdan men qo'shilib ketdim. Men o'zi hech qachon qo'shilmasam ham bo'lardi. Hech mutaxassisligim ham yo'q. Meni joyimga qo'ysin. Qaysi adolatsizlikka chidolmasdan? Bu hammani aybdor qilib yuribdi bozorda. Qayda ishga buyurdim men? Qani topib ber ichkanimda. Qayta ko'rgan ichkanimda. Odina opa sekin gapiring, ichkaningizni hamma bilgan-ku, bozorda hamma biladi. Ko'rdingmi yana? To'xmatib ko'ryapsizmi? Siz bor-ku, meni shuna qilib hammaga baqirib ketaman demang. Hamma joyda o'zini qonun qoidasi bor. Sen quruq to'xmat qilmading. Men sizni Xudo bor senga, Xudo ko'rsatadi. Tushundingmi? Tushundingmi? Bozorda ko'p ko'raman bu xotinni. Qizi bilan ko'rgan bo'lsang, sendan qurg'izini haligacha sotuvchiman. Eshitdingmi? A, demak bu ayolga sizning ishingiz tushib turadi. Ishim tushgan. Bu oldin sotuvchimiz kartoshka sotirib qo'yib qoladi. Bizani Sayyora opa degan odamda ishlaganda aynan yana ish tushmadim. Aynan adamga ishim. Nima ishini men hayotda qilmagan. Qarang, o'sha odamlar kartoshkasi achib sotiyotdi. Gapni eshitding. Bularni kim? Bu 20 ta odamni ishlatyapti ekan. Sen hoca emmezsen, men işletiyapkan. Yok, yok. Ahlaka işliysen, kirtimi kurasan. Olmazsan bir dinam yemeymen dedi. Gedemem desem, kirtmiysem, kim bulsam dedi. Sakıralım. Uşancı beni iştirdim, tülüdür gelemden ki, arkadaşa çıkardı. Mayla oturvalin adını. Oturmayamaz. Sen beni tuhmat kılıyorsan, içi adı diye bul. Nemeğe oturamaz. Sen kim bulsam benimle. Uşanca, uşa paydayım, sen beni tutattın. Ko'rdingizmi? Bu eshitishni xohlamaydi umuman. Tushundingmi? Tuhmat qilmagin, tuhmatxo'r. Odina opa haqida bozordagi yana bir ayol ham intervyu bergan edi. Hozir ana shuni eshitamiz, mumkin bo'lsa qo'yib bersangiz. Haqiqatda men hozir boshlab kelgan ayolni taniyman. Shu yerda baklashka terib yuradi, kunini o'tkazadi. Lekin yetti muchali sog'. Paxta tersa ham pul beradi. Bir joyda madikorlik qilsa ham pul beradi. Upakovka kelsa ham pul beradi. Madikor ayol kuniga dalaga chiqadi, pul beradi, unga qoniqmaydi. Haqiqatda ichishi rost. Kechqurun mana yonimga kelib, ham baklashkalarni yig'ib kelib, bitta butilkada yana sherigi bor, bitta chekishka deydi. O'shan bilan aroq ichib o'tirishadi, achib qolgan pomidorlardan zakiska qilib. Kuni shu, dalaga chiqadi, kartishkaga, piyozga boradi. O'zim ham nechta top ketganman bu ayolni ishga. Qo'liga 80 ming, 90 minglab pul berganman. Sizlari ham bor ekan, yo'llarda sizlar bilan ko'rganmisiz? Qizi bilan emas, o'zini ko'rganman. Chunki qizi or qiladi. Sabab bu ichib yuradi ishdan keyin. Shundan or qiladi. Or qilib onasi bilan yurmaydi. Odina opa,
Ham intervyuda aytibdi, mehnatkash deyapti, dalalarda ishlaydi deyapti, bakalashga teradi. Tilamchilikka chiqqanimda ayajon 1.5 yasharga kirdim. Endi men nomus qilaman ayajon, dalaga chiqib edi farzandim. Dalaga chiqdim, ishladim. Pomidorlardan sizda o'g'liydi bolam bechara. Sanzilarni oldim qirib. Sizlar bolaman o'shalarda o'g'liydi bolam. Shitib kun ko'rsam, menga tobat qilsan chidolmayman ukajon. چیده حال بیمم این سمم یارم قبلم ایرم قمه سده تو احمد که چیده حال بیمم یارم دیگه یه داره تو میگه امر خان من ده بیت در سوانه که بارده ابو آدین ها سیز بزن گپمزه گه مسلقتمزه یه خلاق ساله است مه مامالرم مه خطه من خب چه ورچلگم قولم دنگ کنه شندم شندم شنی چه بیت ماشینه بیرسنگیز بیم حالا یه بلم که تکنه وزگرده یارم Qarang, men biz sizga yo'l yo'riq ko'rsatsak, ichishni ayib qilib ko'rsatish ham noto'g'ri. Odamni tushunali. Tushundim, tushundim. Mayli, mayli. Men sizni ko'rib turibman, qiynalgan ayolsiz. Biz sizni ichib yurganingizni aybdor qilganimiz yo'q. Aybdor qilganimiz yo'q. Biz yordam bermoqchimiz. Odam har xil kayfiyatda bo'ladi. Balkim ba'zida tushkun kayfiyatda bo'lganda ichgandirsiz. U siz bizni aybdor qilyapsiz. Mana shu onam biladi, birga yotib yurganman. Opajon biri xoplama o'zimga olmayman. Tilamchilik qilib beraman. Adina opa bu yerda chakalachilik qildim. Diniy idora vakili ham bor, ularni ham eshitamiz. Bismillahirrohmanirrohim. Alloh taolo o'zini oyati karimasida aytadiki, va alal mag'ludi lahu rizquhunna va kisatuhunna bil ma'ruf. Ularni, ya'ni ayollarni oziqlantirish va kiyintirish erkak kishining zimmasidadir dedi. Hattoinki er kishi bilan ayol kishi bir-birligi bilan yuz ko'rmas bo'lib shu darajada ajrashib ketgan taqdirda ham erkak kishining zimmasiga farzandlarni nafaqasi yuklanadi. Bu yerda avvalambor murojaatimiz bu kishining xo'jayinlariga bo'ladi. Mana shu yusunda farzand tarbiya qilib voyaga yetkazib qizlarimizni turmushga chiqaryapmizmi? Ularni qanday insonga turmushga beryapmiz? Ularni qanday insonlarni qo'liga topshiryapmiz? Mana shu ayolni, mana shu opamni kuniga tushmasligi uchun, mana shu istiroblarni chekmasligi uchun qayerga chiqarayotgan qizlarimizni bir o'ylab ko'rishimiz kerak bo'ladi deb o'ylayman menimcha. Ayib kimda ekanligini tushunarli, lekin opamizni ham xarakterlari yoqimli deya olmaymiz. Birinchi bularni qiladigan vazifalari o'zlarini viloyatlariga qaytish. Iloji yo'q, har bir viloyat, har bir fuqaroni o'zini yashash joyiga murojaat qilish kerak. Agar haqiqatda sizga o'shalar yordam bermasa, Respublika Xotin-qizlar qo'mitasining raisi nomlariga siz ariza bilan murojaat qilishingiz kerak. Qilib bo'lganman. Hech qachon qilmagansiz. Agar qilsangiz bizda hali hech bir voqea bo'lmadiki, shu respublika yordam bermagan. Mana mahalla mutaxassisi, men hokimiyatdan ishlagan ayolman. Viloyatga qaytsalar, siz u yerdagi Xotin-qizlar qo'mitasi raisiga, o'sha yerdagi xodimga mana shu ayolni ish bilan ta'minlang deya olasizmi? Deyman. O'shancha aytibman, bular borib, yozma, xohlasangiz men o'sha xatingizni yozib ham beraman. Xatni yozib, ariza yozasiz. Ariza yozma ravishda bergandan keyin unga albatta yozma ravishda javob beriladi. Agar siz viloyatingiz shuni uddasidan chiqmasa, unda qaydaydi ukajon chiqmadi. Yozib bo'lganman. Onam bilan borib shetdan arizani yozdim. Hokim chaqirdi. Chaqirgani bilan yordam bermadi. Ish topib bersa ishlashi. Ish topib berolmaydi. Uyga ham berolmadi. Yana bir narsa, teplitsiyaga nimaga borgandingiz? Ayta traktorchi bor edi. Keyin eri xotin turish kerak ekan. Meni erim yo'q. Aha. O yeri xotinni meni o'rnimga oldi, biz yana bola chiqib ketdik. Isitish xonasida hech qanday muammo bo'lmaganmidi? Yo'q, bo'lmagan. Lekin u yerdagi ma'mur muammo bo'lgan deyapti, u yerda ham sizni ayblashyapti. Ana shu yerda ishlagan odam. Nima deydi? Isitish xonasidan xodimni studiyamizga taklif qilamiz. Marhamat. Najmiddin aka. Odin opa. Senga hali nima yozib bermaganda janjal qildi. Nima muammo ko'targandilar? 5-6 yil ishladilar bular. Oxirgi bay shu g'oppor bilan o'sha yer xotinidan bilan urushib qolgandan keyin bularga javob berib yubordim. Odina opada qanday muammo bo'ldi? Unday bo'lmagan. Eri xotin bilan urushmaganman. 5 oy ishladim. Bolanga dedi, maktabga kirishga dedi, qog'oz qilib beraman dedi. Ketdim. Bular va'da berdilarmi? Va'da berdi. Va'da berib, va'dasidan ustidan chiqmadi. Men xotinlar raisiga kirdim. Opa dedim, Najimni qo'lida ishladim. Menga qog'oz qilib bermadi. Bolam maktabga kirmadi deb yig'lasam, Najimni o'zi kelib haqiqatda esa bir shapalat qog'ozni qilib beramiz. Tushundim singlim dedi. Bu nima dedi? Aytdi bitta oqchachka meni qo'limda ishlagan yo'q. Va'da bergan edingiz? Qo'lida ishlagan deb yolg'on so'ladi. Va'da berganim. Aha.
Kördün mü yalan söyleşini kızım? Maktabda o'qituvchi. Yalan söyleşini ko'ryapsanmi? Allah Allah, maktabga o'qishga kirgizib oborib. Tuhmatni ko'ryapsizmi? Bular vazanda uni ko'rdim. Bundan oldingi nevarasini ham bog'chaga joylab, o'shda 5-6 oy bog'chada o'qidi, boshqa qildi. Mana buni o'qiting. O'ziga o'xshab yerda ko'chada bo'lsangiz yana bitta ahmoq ko'payadi. Ahloqini ko'chada o'zingizdan ham bilib olyorum, buni ahloqini buzyapsiz. Desam xullas o'shdagi ayollar bilan urushgandan keyin men urganim yo'q, urmayman. O'zi urmagan, g'opparga urg'izgan. G'opparga urg'izgan bizda. Ikkala ayollar tanasi bo'yniga. Haqiqatni bo'yniga tanasi. Siz maktabga o'zingiz qo'yman dedingiz. O'zi bo'yniga tanasi. Olib kirdingizmi? Uni metrkasini ham. Aha, to'g'rimi? Metrkasini ham, pasportini ham qo'limdan pul berib, borib to'g'irlab keling deb to'g'irlab keldik. Pul bergan yo'q menga. Pul bergan yo'q. 5 oy ishlagan bo'lsam, 17 ming kunimga to'nadi. Betta xotinlar shuncha meni 100 mingdan topsam, 17 mingdan to'ladi, ha deng. Turkil ochib ketdim. Nima uchun to'lamadi? 200 ming to'xtab turing. Meni gapim deshdi. 200 ming yegani beradi. 200 ming pulni bir oyga yetkazasan dedi. 200 ming pul bir oyga ham yetmadi. 5 oy ishlagan bo'lsam, 500 mingdan to'lagan bo'lsa, bir oyligimni oldimdan borib, hokim chaqirgandan keyin 3 kun ko'chada qolib ketdim bolam bilan. Uyda to'g'irlayman deb bitta xotinlar raisiga arza yozgan edim. Arza yozgandan keyin hokimdan meni chaqirtirdi, ketdim. Ko'chada qolib soat 12:00 da Tbilisiga kirib keldim. Shoir qarg'agandan keyin shoirni orqasidan men kaltak edim. Bu shartta kiryapti-da, shunday ko'chimni otib tashab, chiqib ket degandan keyin men qanday o'tirib 17 mingga ishlayman? Xo'p, bularni fikrlariga nima deysiz? Eshitamiz. Qanday ishim bu? Xo'p, eshitamiz. Hozir gapirgan gaplaringiz rostmi? To'ppa to'g'ri. Hozir yolg'on gapiryapsiz. To'ppa to'g'ri. Xo'sh, o'sha oyliklarni berdingizmi? Oyligini to'liq olgan. Oyligini to'liq oldingizmi? Kamchilik bo'lganmi? 5 oyda hisoblang. 5 oyga 500 mingdan bo'lsa, 2 million pul bo'ladi. Meni qo'limda 2,5 million. 2,5 million pul bo'ladi 5 oyga. Men 5 oy ishlagan bo'lsam, 1 million 135 ming pul beryapti. Mana haqiqat, bolam sanab olyapti. 1 million 350 ming. Haqiqatni gapirsin betta. Eshitamiz. Meni qo'rqiga, men hali aqlimni yeb qo'yganim yo'q. Buni hozir o'sha yozib qo'ygan qog'ozlarim. Yana bitta, meni nimam bor bunga? Bir traktorchi ishladi. To'xtab turing. Bitta traktorchi ishladi, 27 kun ishladi. 1 million 200 dan to'lash kerak edi. Unga ham pul bermadilar. To'xtab turing. 1 million 200 dan to'lash kerak edi. 27 kunni hisoblanglar. Bu boryaptida 400 ming berib, xolasi o'lgan. Yig'layotibdi, erkak yig'ladi. 400 ming berib, 600 ming ber desam, bermasan chiqarib yuboryapti. Qaysi gapiga ishonasiz? Meni gapimgami? Eshitamiz. Buni gapimga, buni gapimga. Endi bularni bitta eshitib ko'raylikchi. O'sha erkakdan chaqiraman kerak bo'lsa. Nima uchun xodimlar oyligi vaqtida berilmayapti? To'liq pulini oladi. Hozir u gapirayotgan gaplarning hammasi noto'g'ri. Bitta hozir gapirayotgan gapi birontasi to'g'ri emas. 1 million 100 ming berib qo'yganini bermadi degan gap emasmi? 800 ming pul qolyapti shetda bizniki. Mana bolam guvoh. To'xtab tur. Rostdan bermadi. Qachon pulingiz qoldi menda? 500 mingdan hisoblab boringda o'zingiz. Oydina bir. Xudoligingiz aytding. Qachon pulingiz qoldi menda? Undan tashqari men qo'limdan kelgancha etdan haydasa bu yoqqa, betdan haydasa Ulug'bekka, Ulug'bekdan haydasa Qo'yliqqa necha martadan Ular yetikidan meni orqamdan emas, qizimni orqasidan ketganman. Haqiqatni to'g'risini gapiring. Bu yerda qoladi, pochacha ko'rmaysan. Masalani hal qilaylik, bo'ldi endi, baqiraman. Siz baqirasiz, men baqiraman, bu baqir, masala hal bo'lmaydi. Hal qilaylik masalani endi. Odinaxonga birinchi navbatda yordam kerak, psixologik yordam kerak. Seni davolash kerak, men davolamaydi, tushundingmi? Xudoga shukr, meni aqlim joyida. Davolash uchun meni kamera yedi. Ishlatdingmi? To'lab qo'ygin. Tushundingmi? Yo'q, to'lab qo'ygin pulini. Odinaxon, Odinaxon, siz charchab ketgansiz, hayotda shunaqa charchagansizki, sizga bitta ozgina bo'lsa ham bir madad bo'ladigan. Siqilgan paytda nima deganini o'zi bilmay qolyapti hozir. Bechora. Juda yaxshi bilaman. Men siqilsam ham bolam uchun kurashib gapiraman. Haqiqatni gapirsin bo'lmasa. Qara haqiqat. Xo'p, men yomonman ekan. 5 oy ishlatib turib, 2 million olishiq pul bo'lish kerak. Qani haqiqat? Odina opa, siz yomon emassiz. 135 ming pul beryapti. Odina opa, siz yomon emassiz. Yana o'tirib shuna qarab ketgayib. Hech kim sizga Odina opa, sizni uni gapi turib, meniki notorona. Yo'q, yo'q. Meniga davolashish kerak yo'q. Bularni sal
pasaytiringlar, bo'ptimi? Adina opa, bu yerda hamma sizga yaxshilik qilish uchun yig'ildi. Yaxshilik qilib, xo'p kelsinlar, rahmat. Nimaga to'xmat qilsa, laqqa yashitib ishonib o'tiribsiz. Ular tomonga hali. Men meni xafa qilmayman, bular gapirdi. Ketganimiz yo'q. Ular tomonga olib ketganimiz yo'q hali. Urushgan joyim yo'q. Shayr urushgan. Bu o'zi urg'usi kelmay, bizni yakumizni urg'izgan malashi bo'ladi. Men o'sha kuni Melisaga borganman. Rahmat. Hozir ish topamiz. Rahmat. Ish topamiz, maktabga joylaymiz. Tushundingizmi? Maktabga joylaymiz. Mana shular joylashdi o'rniga. Bularni nima uchun chaqirdingiz? Qayda men chiqqan? Topib beradi chiqqanimni. Tushundingizmi? Adina opa. Bu yerga biz nasib qilsa yurib ketdik. Senlarga rahmat kelganing uchun. Senlar hali shuning uchun chaqirdingmi? Xolos to'xmat qilyapti menga, ikkalasi yo'q. Laqqa sharmi yetib turibsiz. Bir yashayapti, hali yig'lab ketyapti, yeri qaqnab turib. Nima uchun meni, nimaga bor davolanishing kerak? Men hali jinnoxonada yotmaganman. Bundan ma'qul bo'lmayman. Yo'q, hech kimga ishonganimiz yo'q. Keling, davolanishga ishlatadi-yu, alam qilmayman. Qo'lda ishlagandan keyin peshona terisini o'shansin bir yetki bo'g'ayo. Qarang, Odina xonga uy mana kerak-ku. Qani shu yerda yordam beramikan deb keldim. Bu bo'p yalini bilganimda hayotda kelmas edim. Qizim aytdi. Qarab turing, to'xtab turing. Najim bo'lsa hali aya seni yomonlaydi dedi. Qizimda aqli yetgan, meni aqlim yetmayman. Haqiqat mana chiqdi. Ishlama xatolar guvohimni chaqirma. Tushunarli. Odina opa, bu vaziyat tushunarli. Hozir berib qo'ysin haqqini. Bu yerda muammo bitta, hamma tushunib olish uchun. Odina opani ishga joylash, davolanish kerak, falon qilish kerak. Bolani maktabga joylashtiramiz hozir. Keragi yo'q. Bo'ldi. Nimaga yerga o'tirib, yosha ishlatam qog'oz qilib beraman dedi. Ana haqiqati dedi chiqargan ekan. Nima uchun qog'oz qilib bermadi? Qo'lda ishladim. Mana jetdan suvga tushib, labatkada dorudan oldin toiletga oldigacha erka o'tirib, oriq qovladim. Bildimi? Ko'zim ko'rmog'ir. Bildimi? Bilmadi. Ish bo'yicha xotin-qizlar qo'mitasi yordam bera oladimi? Yordam beradi. Ish bo'yicha xotin-qizlar qo'mitasi yordam beradi. Doimiy oylik oladigan ishga joylashtirish kerak. Bolasini maktabga joylashtirish kerak. Maktabga joylash masalasini mana shu yerda to'xtatishimiz kerak. Maktabga joylashga olib borganlar opa, lekin u yerda ham haydab solishgan. Odina opani gaplari bo'yicha. Hozir biz studiyamizga maktab ma'muriyatini taklif qilamiz va bolani yana maktabga qaytaramiz. Bu ayolni taniysizmi Odina opa? Siz o'sha borgan maktab zam direktori. Aytishingiz bo'yicha mana shu ayol sizni haydab solgan. Farzandingizga o'sha aytgandek bulochka bilan suvni tutqazib berib haydab yorgan. Shundaymi? Mana shu ayolmidi? Biz 33-chi maktabga tuzildi, o'tirdim o'yliqqa. Bir oy o'tirgandan keyin bolam bir oy o'qidi. Ayajon deb soat 1:00 12:30 chiqib keladi. Bu ayol maktabga borganmi? Assalomu alaykum, avvalambor. Bu ayol bizani maktabga kelgan. Faqat bular 2-sentyabr kuni maktab formasida emas, oddiy fuqaro sifatida kelgan. Keyin bularni men qiziqib yoniga borib so'radim, siz kim ota-onasiz yoki nima niyatda keldingiz deb savol berganimda, meni farzandim mana shu maktabda o'qitsam bo'ladim deb menga savol bergan. Men u savoliga bo'ladi deb javob berganman. Keyin ularni qo'liga kerakli hujjatlarni taqdim qilishini so'raganman va qo'liga yozib berganman Baroqqa. Keyin bular o'sha kunni o'zida bugun qoldirsam bo'ladimi deb yana savol berdi menga. Bugun o'zida o'sha bolalar qatori prezident sovg'asini olib, birinchi qo'ng'iroqda qatnashsin dedi. Men bolani ko'nglini qoldirishni xohlamadim. Hamma qatori u ham o'qishga loyiq deb o'ylab maktabga kirgizdim, sinfga. Qabul qildingiz? Qabul qildim. Xo'sh. Keyin bularga o'sha hamma qatori formada bo'lmasa ham maktab formasini anaqa kechirasiz, prezident sovg'asini qo'liga tutqazdik. Bola xursand bo'lib, prezident sovg'asi berildi. Nur bilan juda ham xursand bo'lib qabul qildi. Keyin ota-onasini o'zim xonamga olib kirdim. Oqira direktor nomiga ariza yozish kerakligini va kerakli hujjatlarni taqdim qilishini so'radim va bularga menga sharoitini tushuntirgandan keyin 3 kun muhlat berdim. Chunki biz bolani hujjatsiz maktabda olib o'tira olmaymiz. Bizga o'zini ichki qoidalarimiz bor. 3 kun muddatda uzr bola bizga maktabda o'qish kerak. Keyin belgilangan muddat o'tdi, 2 kun o'qidi bola. 3 kundan keyin yana so'rash niyatida bularni sinfiga borganimda bu qiz yo'q edi sinfda. Keyin men sinf rahbarini o'sha kunning o'zida uyiga jo'natdim. Uyiga emas, o'sha vaqtincha yashab turgan joyiga jo'natdim. Borib bular qarasa, vaholanki u yerda bu ayol ham yo'q, qizi ham yo'q. Kim haydab yubordi qizaloqni? Yo'q, biz hech kim haydab yuborganimiz yo'q. Sumkasini kim olgan? Sumkani kim olib qo'ygan? Ustoz olgan sumkasini. Unaqa narsa hech ham bo'lmagan. Biz ularni qidirib, o'zi yashab o'sha vaqtincha yashab turgan joyiga borganmiz. Maktabdan uzoq emas u joy.
Borganimizda bular sumkasini ham o'zi bilan olib ketganligini bitta erkak kishi chiqib bizga ma'lum qilgan. Maktabdan qizaloqni hech kim haydab yubormagan. Yo'q, haydab yubormagan. Bizga o'sha hujjatlarini ham taqdim qilmagandan keyin buni ota-onani, qizni ism familiyasini ham bilmaganmiz. Qora paketni bo'lichkamdan choyini olib chiqib ketganman. Kechirasiz, biz bo'lichkani berganmiz. Bizda bufet yo'qligi sababli maktabda qiz o'zi bilan hech narsa olib kelmagan. Undan keyin biz maktab formasi bo'lmaganligini bu ayol bizga hamma sharoitni tushuntirgandan keyin boshdan oyoq kiyimmi shaxsan o'zim qilib berganman bularga. Kiyim berishganmi? Boshdan oyoq emas, qizini bitta formasi bilan, bilan oyoq kiyimini o'zim qilib berganman. Oyoq kiyimini qilib bergan yo'q, boshlig'im qilib berdi oyoq kiyimni. Hujjatlar vaqtinchalik mahallada yashash to'g'risida, vaqtinchalik yashash to'g'risida mahalladan ma'lumotnoma, o'sha kerakli hujjatlarni, pasportdan kserokopiya va bolani tug'ilganlik haqida guvohnomasidan kserokopiya va ushga to'g rasmdan 6 dona so'raganman. Ortiqcha hech qanaqa narsa so'ramaganman. Buni menga shartlarini tushuntirgandan keyin men bularga muhlat berganman. O'zi baholangki, ota-ona maktab boshlanishidan oldin maktab direktorining huzuriga kirib, ariza yozish kerak. Mana shu maktabda istagi borligini. Biz buni u paytda qabul qilganimiz hamma bola maktabda o'qishga loyiq. Qayerda tursa ham, o'zini xohishi qaysi tuman viloyatda yoki boshqa shaharda o'qisa ham maktabga jalb qilinishi kerak. Tushunarli, oldingizdagi tushunishimcha maktab direktori, to'g'rimi? Haqiqatan ham o'qituvchilardan birortasi Hayotxonni maktabdan bulochkasi bilan suvni berib, maktabdan haydab yuborgani yo'qmi? Yo'q. Xo'sh, mana shu qizaloqni o'qishga qabul qilasizmi? Qabul qilamiz, lekin buni hozir yashab turgan joyini bilishimiz kerak bu qizni hozir. Menga qarang, bizlar qanaqa qilib qabul qilamiz? Biz o'shanda o'ylikka o'tirganmiz. Men bir qiz O'sha paytda siz nima uchun maktabda 3 kun bolangizni 2 kun o'qitib yo'q bo'lib qoldingiz? Siz menga biz uni sizni haydab olganimiz yo'q. Meni gapimni eshitdik. Hech bo'lmasa 3 kunda dokumentni to'ldiring dedingiz. To'g'rimi? To'g'ri. Meni dokumentimni o'g'irlatib bo'lgan edim Toshkentda. Bolamni o'g'irlatib bo'lgan edik. Bir oydan beri maktabda o'shani qilmayapti. Sabr qilmadingiz. O'g'irlatganmidingiz? Biz o'g'irlatganmidingiz? Maktabdan chiqarib yuboryapti, dokumentni so'rayapti. Hujjatlarni to'g'irlatdingiz, to'g'rimi? Hujjatni to'g'irlatib kelganimcha, siz hozir 36 sizni 33 deyotgan maktab. Hujjatlar hozir bor, to'g'rimi? 36-sonli maktab. Agar sizni bolangiz shuncha muhlat o'qigan bo'lganda, siz maktab direktorini, maktab raqamini eslab qolgan bo'lardingiz-ku. Nima uchun eslamayapsiz? 33-chi maktab. 33-chi maktab emas, kechirasiz. 36-sonli maktab. Hattoki o'sha maktab raqamida ham adashgan ekansiz. 33 emas. O'sha 36-sonli maktab. Qarang, bir narsa. Hujjat hozir tayyor ekan. Bolada hech qanday ayb yo'q. Bola maktabga borish kerak. Ta'lim muassasasida o'sha dars beriladigan joydan kelgan vakillar sifatida mana shu qizaloqni maktabga qabul qilish uchun hozir Xotin-qizlar qo'mitasidan, hokimiyatdan yordam so'raymiz. Tayyorlab berishsa yana qayta qabul qilasizmi? Qayta qabul qilamiz, faqat bular o'zlarini tengin emas, prinsipdan qabul qilinadi va tegishli hujjatlarni bizga taqdim qiladi va unga vakil tayinlanadi. Chunki bularning yashab turgan joyi bizani maktabga ancha uzoq. Birinchidan transport muammosi, transportda bu hali boshlang'ich sinf o'quvchisi o'zi mustaqil qatnay olmaydi. Agar hamma javobgarlikni o'zini haligacha yig'laydi. Bolani bemalol qandaydi. Haligacha yig'laydiki, ketishga. Menga qarang, birinchisi qaytadan o'qitasizmi? Olishga tayyor. Vaqtinchalik ma'lumotnomani taqdim qilsa, o'sha yashab turgan joydan. Chunki bu vaziyat ertaga takrorlanishiga biz hech kim anaqa qila olmaydi, bu yerda kafil bo'la olmaydi. Ertaga yana maktabga 1-2 kun joylashgandan keyin olib ketib qolsa, biz qaysi manzildan qidirishni ham bilmaymiz bularni. O'shaning uchun bitta mahalla o'zini bo'yniga olib, vaqtinchalik ma'lumotnoma bersa qabul qilar. Xo'sh, mas'ullar mana shu yerda. Muammoni hal qiladigan paytimiz keldi. Juda ko'p shovqin ko'tarib yubordik. Hokimiyat vakili, Xotin-qizlar qo'mitasi, psixologlarimiz shu yerda, to'g'rimi? Yordam beramizmi? Mana hozir hamma gapiryapti bu yerda. Men bular uchun shuni aytdim. Zani maslahatga quloq solasizmi dedim. Birinchi o'rinda men hozir Toshkent shahrida doimiy ish topa olmaymanki, chunki bular Farg'ona viloyatidanlar. Meni vazifam Farg'ona viloyat hokimiyatiga telefon qilib qilaman. Hop. Qilib, mana shunaqa fuqaroilar Toshkent shahrida sarson bo'lib, na turar joyi bor, na ishi bor, na bolasi maktabga boradi, shunaqa yuribdi. Shu Farg'ona uchun yaxshi gapmi deb degan ma'noda telefon albatta qilaman. Xo'sh. Lekin buning uchun bular o'zlari borib, mana mayli bizning nomimizdan borsinlar. O'sha Farg'ona viloyat hokimiyatiga o'chiringlar. Sizlar bilan telefonda gaplashishgan ekan mana palonchilar deb. Ana o'shatda lekin ish hal
bo'ladi. Lekin buni agar siz nima aytasiz? Maktabga qabul qilish, maktabga qabul qilish, ishga joylash bandligini i uy joy masalasida bularni. Lekin men bularning gaplaridan bitta narsani hozir bular ham to'g'ri aytdilar. Birinchi ustozga ham to'lab beramiz debdi. Biz ham 285 qaror bilan hozir tekinga uy yo'qmasligi ochiqini aytdim. Hozir va'dan berib qo'ydim. Maktab erkak bu yana xafa bo'lib. Hozir birinchi to'lovni hokimiyat qiladi. To'layman debdi. Shu 7% debdi. Men qotdan qo'ygandim. Albatta. Qolganini 20 yil ichida ish bandlik bilan ta'minlagandan keyin 8-2 oyligidan 20 yil to'lab turadi. Tushunarli. Shunga rozi bo'lsalar. Odina opa, Farg'onaga borsangiz ish bor. Uy nasib qilsa bo'ladi, maktabga ham qabul qilishadi. Nima qilamiz? Men bormayman Farg'onaga. Bormayman Farg'onaga. Farg'onaga menga uy bergandan o'zimni yerimni uyini olib bersin 10 sotigini. Aberishini so'rayman. 8 sotigi yerimga qoladi. 18 sotikda katta qilganimcha nechta balamni boshini yedim. Bitta savolim bor. Siz qaysi masalada fuqarolik ishlari bo'yicha sudyaga murojaat qildingiz? Uy masalasidan yoki aliment masalasidan yoki buni boshqa masaladan? Men aliment olishni xohlamaganman. O'zimni farzandimni uyquvini ham o'zim boqdim. Bir qizimni turmushga chiqarishda ham men o'zim chiqardim. Murojaat qilmaganlar, endi qilamiz. Ular birinchi navbatda Besharif tuman fuqarolik sudiga murojaat qilishlari kerak. Xo'sh. Bu yerda hozir ikkita masala. Birinchisi alohida aliment masalasi ko'rib chiqiladi. Ikkinchisi ular turmush o'rtoqlari bilan turmushlari davrida orttirilgan umumiy mol-mulkni ikkiga bo'lish masalasi ko'rib chiqiladi. Qayerda doimiy propiskada tursalar, o'sha yerda ham urushlari bor. Buni uchun faqat yana sudga borib murojaat qilish kerak. Bepul advokatlar bormi yordam berishga? To'xtab turing. Men bordim. Advokatga borsam 500 ming naqd tashlaysan dedi. Yo'q, mana bepul advokat topib berishadi. O'zim to'g'rilayman-da, qizimga ham alimim ko'p. Advokat topib beriladimi? Bepul advokatlar bormi? Hech kimim yo'q u yerda. O'sha yerdagi sudga yordamchisini o'zi, opa, siz advokatingiz bormi yoki davlat tomonidan siz advokat bilan biz ta'minlashimiz kerak deb o'zi so'raydi. Xo'sh. Demak, ular advokat talab qilsalar, bepul advokat sud tomonidan ajratib beradi. Hal qilamizmi? Faqat keyin sudga murojaat qilib ariza yozsangiz bo'ldi. Har bitta hokimiyat qoshida adliyadan o'tirgan bo'lim bor. Agar ular o'sha yerga murojaat qilsa-da, ularni xat savodlari yetmagan joyga qonuniy ular yondashgan holda bepul xizmat qilib hamma muammolarini hal qilishga yordam beradi. Mana o'zi borgandan keyin Farg'onada qayerda yashayman degan savol ham tushib ketdi. Mana ayollar moslashuv markazlari tashkil qilingan ku viloyatlarda. Bu kishini bevosita ular olishi kerak, maktabga ham joylashishi kerak, ishga ham joylashishi kerak. O'sha muammolarni hozir biz betda o'tirgan shuncha odam o'tiribmiz mana. Eshityapmiz, janjallarni ko'ryapmiz. Bu kishini o'shalar o'sha yordam berib ular hal qilib qo'yish kerak ishini. Shuning uchun qaror chiqarib mana o'tgan yil qarorni ham chiqarolmaydi, hal ham qilib berolmadi. Oxiri mana shuga kelishga majbur bo'ldim. Odina opa, bular o'ynashga kelishmagan. Bular hal qilishadi mana shuni. Mana shu ishlarga mas'ul bo'lgani uchun kelishdi. Yozmagan eshigi. Mana endi bular hal qilib berishadi. Mana bularni bekorga chaqirmadik. Bular hal qiladigan odamlar. Mana bulardan hozir iltimos qilamiz. Sudga murojaat qilishingiz kerak. Aliment masalasi bo'yicha agar xohlasangiz, ikkinchi masala uy-joy masalasi bo'yicha bo'ldi. Odina opa, bu yerdagi hamma sizni muammolaringizni hisobga olib, ana shu muammolarni hal qila oladigan deb mana shu ekspertlarimizni taklif qilganmiz. Demak, bulardan sizga hech qanday yordam kerak emasmi? Uy bilan ta'minlashini so'rayman. Ikkinchi o'rinda bolamni maktabga ta'minlashini so'rayman. Boshqa hech narsa kerak emas menga. Mana shu narsalarni aytganlarni kollektiv qilib beradi, uni faqat Farg'onaga qaytsinlar, bo'ldi. Odina opa, har qanaqa vaziyatda ham bizni maqsadimiz bu yerga yig'ilganimiz ana shu sizni muammoingizni hal qilish. Lekin takliflarni berishdi. Mayli, meni davlat tomonidan uy berilmasin. Meni 18 sotik yerim bor. O'sha yerni olishni ilojisi bor deyaptilar. Xo'p, bo'lsa, yerim o'tiribdi. 10 sotigini shunday bo'lib duvolab berishlaringizni so'rayman. Devor olib berish ilojisi bor deyishyapti. Xolasam, yonida o'tirishga ham haqqim bor meni. Yordam beramiz deyishyapti. Bir marta borasiz, o'shani bo'lishadi yerni. Bo'ldi, sizga olib beradi. Devorni bo'lib berishadi, borasizmi? Duvalini bo'lib shunday qilib bersa boraman men olaman. Siz bepul advokatga yordam berasiz. Qonuniy jihatdan agar to'g'ri bo'lsa, uyning yarmini olamiz. Bolalarim bilan borib o'tiraman. Odamlarga o'xshab yashagim keladi meni. Har qaysi muammo hal bo'ladi. Faqatgina o'sha kichik vaqt ichida insoniyligimizni yo'qotmasligimiz kerak. Biz hali yana ko'rishamiz. Ko'rishguncha xayr. Salomat bo'ling.